Akasi, O, mana yangi mashinalar ham olib oldingiz. Ishlaringiz ham yurishib ketdi. Manga qara, nima gap? Gapni aylantirmagin. Shu desangiz, menga ozroq pul kerak edi. Nimaga? A shu turishimni qarang. Yangi kiyim olmoqchi edim bozorga chiqib. Bo'pti, nechi pul kerak? Atigi 3-4 million kerak edi. Oho! Buncha ko'p. Voy adasi, arzimaymanmi? Ha, bo'pti. Manga qara, shunda uyga kirasan. Shunda to'g'riga qaraganingda seyf kalitini devorga osib qo'yibman. Shundoq ko'rinadi. Shu kalitni olib ishlataver. Qancha kerak bo'lsa ishlataver. Bo'ptimi? Bo'pti, jon. Bo'pti, men ketdim ishga.